hech qanday prezentatsiya qilmasdan real vaqt ichida, real time'da men sizga hozir birinchi kundagi mavzularni o'tib beraman va birinchi kunda biz SMM strategiya tuzish, content plan tuzish, Google Sheets uni nastroykasi, kontentlarni turlarini ko'rib chiqamiz. Maqsadiy auditoriyani qanaqa aniqlash mumkin, CASTF nima va uni qanday o'tkazamiz, kamda va 3 oylik planlarni qaysi tomonda rejalashtiramiz. Kontentimizning planini va oxirida o'zini matn, video yoki audio orqali tezda hamda esda qolarli qilib turib tanishtirish yo'llarini boshlaymiz. Demak, birinchi o'rinda SMM strategiyasini tuzish. Men tekin dars joylagandim, unda bu haqida batafsil ma'lumot bor. Menimcha ko'rib chiqmagansiz. Agar ko'rib chiqmagan bo'lsangiz, qayta ko'rib chiqing. Ko'rib chiqqan bo'lsangiz zo'r. Demak, SMM strategiyasi bu nima? Agar shaxsiy brendimiz bo'lsa yoki deylik biror bir kompaniyada SMM bo'lib ishlayotgan bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqlarda yaqin 1 hafta yoki yaqin 3 kun, 1 hafta, 1 oy, 2 oy, 3 oy, 6 oy, 1 yil ichida qanaqa narsalar bo'ladi va u ijtimoiy tarmoq biznesga rivojlanish nuqtai nazaridan qanday yordam beradi degan savolga siz SMMchi javob bera olish kerak. Nechta kontent qo'yilishi, qanaqa kontent qo'yilishi, istoriya qo'yiladimi, yo'qmi? Qo'yilganda qanaqa qo'yiladi, kim qo'yadi, soat nechida qo'yadi, qo'yayotgan nimalarga ahamiyat berish kerak, matn yozish kerakmi, yo'qmi? O'zi videoli bo'lish kerakmi, rasmli bo'lish kerakmi, yoki prosta tekst bo'lish kerakmi? Mana shu narsalarga javob beruvchi shaxs bu SMMchi. Tushunyapsizmi? SMMchi ijtimoiy tarmoq marketingi, bu degan gap so'zdan shu olib turib chetga surib tashlang. Jaydarchasiga gaplashamiz. Katta ehtimolda mana bu Google Sheets bu sizga juda ham tanish bo'lgan narsa, chunki tekin darsda bu narsa haqida aytib o'tganman. Endi keling, mana shuni birinchi o'rin tuzishni o'rganib olamiz va undan keyin shu orqali biz deylik strategiya tuzishni ko'rib chiqamiz. Xo'p, Google Sheets google.com saytiga kirasiz. Keling, paytapni o'rgatay. google.com saytiga kirasiz. Kirganingizdan keyin Sheets deb yozasiz. Sheets Google Sheets'ning farqi yo'q. Ya'ni Google tablitsa deb ataydi rus tilida. Xohlasangiz birinchisiga, xohlasangiz ekran ko'rib turgan narsangizni ikkinchisiga bosasiz. Bosganingizdan keyin sizda mana bu oyna ochiladi agar gmail.com orqali ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz. Bo'lmasa, endi Gmail nimaligini katta ehtimol bilsangiz kerak. Bilmasangiz, oxirgi kunni kuting yoki bo'lmasam shu YouTube'ga kiring. Endi bu narsani hozir o'rgatishim uyat bo'ladi. Gmailga kirdik, Google Sheets'ga kirdik. Kirib olganimizdan keyin o'zimizda esda qolarli qilib turib uni nomlaymiz. Masalan, content strategiyamni o'zida jam qilgan Sheets deb yozib qo'ydim. Google Sheets shunday bir narsaki, u yerda yecheykalar bor, ya'ni papkachalar va u papkachalarni biz o'zimizga ishlatishimiz mumkin. Birinchi navbatda qiladigan ishimiz biz kunlarni, oylarni bo'lib olishimiz kerak. Masalan, bugun 25-iyun 2024-yil, ertaga 26-iyun 2024-yil. Unga 27-iyun 2024-yil. Agar mana shu 3 tasini yozib olsak, qolganini yozishimiz shart emas. Shuni belgilaymiz. Mana bunga ushab turib tortsak, masalan 1 2 3 4 5 6 7 kunlikni kelib chiqadi. Ko'rdingizmi? Birinchi deylik iyulgacha bo'lganini yozib berdi. Endi tepasiga yozamiz. Bugun kun nima? Seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba hamda dushanba. Ko'rdingizmi? Biz sanalarni yozib chiqdik. Xohlasangiz mana bu yerga eslatma sifatida o'zingizni biznesingizni yozib qo'yishingiz mumkin. Masalan, Firdavs Urinov Instagram yozib qo'ydim. Bu yerda mana shunga o'xshash nomli Google Sheets bo'lgani uchun o'shanga ссылка berardim. Endi bu yerda do'stlar qaranglar, bizani keyingi mavzuyimiz kontent turlarini ko'rib chiqishimiz bor. O'sha kontent turlarini yozib chiqamiz. Bular qanday bo'ladi? Video bo'ladi, audio bo'ladi, video, audio hamda foto.
Instagramda biz audiolarni qo'ya olmaymiz. Video qo'yishimiz mumkin. Ya'ni audioni ustiga rasm biriktirsak, bu videoga aylanadi. Shuning uchun yo oddiy rasm qo'yishimiz mumkin yoki video. Endi aslında men o'zim rasm bilan deyarli ishlamayman, video ishlayman va videoning ichini rubrikalarga bo'lib chiqaman, ya'ni reelslarni. Birinchisi, meni misolimda ko'rib chiqamiz. Bu sun'iy intellekt. Sun'iy intellektlar abzori. Ikkinchisi reklama roliklar haqida ma'lumotlar. Xo'p. SMM uchun tekin darslik yoki yana tekinga SMMni o'rgatuvchi instrumentlar, motivatsiya va shu tariqa ketaveradi. O'zi bu narsa sizni o'zingizdan kelib chiqadi. O'zi asosan deylik, mana bunaqa yo'nalishlar bor. Ko'ngilochar bor. Keyin kimgadir nimadir motivatsiya berish bor, nimadir o'rgatish bor ekspertlik jihatdan. Hamda deylik, nimadir o'rganganingizni ko'rsatib berish bor. Asosan endi biz ijtimoiy tarmoqlarda ko'rayotganlarimiz asosiy mana shu 4 ta. Keyin bularga 5-sifatda qo'shiladi ko'cha-ko'yda aprosnik o'tkazish, so'rovnoma va buni televizion shaklda aytadigan bo'lsak, vox pop deb ataymiz. Endi mavzularni shu tarzda biz yozib chiqamiz. 20 ta, 30 ta, 40 ta, 50 ta farqi yo'q. Miyangizga kelgancha yozing. Tushunyapsizmi? Mana bunaqa o'ylaganingiz ham to'g'ri. Bunday o'ylaganingiz ham to'g'ri. Ya'ni miyaga u kelgan fikr ham, bu kelgan fikr ham hammasi to'g'ri. Faqat yozib chiqing. Endi qaysi birini qaysi kun qo'yasiz? O'zi odatda har kun bittadan reels qo'yish bu zo'r. Masalan, men yaqinda o'yladim, kuniga 3 tadan reels qo'ysam nima bo'ladi? O'zimcha zo'r degan narsalar bo'ldi, fikrlar keldi, keyin oxirida bu narsani to'xtatdim va atmay qildim. Chunki auditoriya ko'tarmaydi uncha informatsiyani. Siz Instagramga kirsangiz, kuniga 1-2 marta kirasiz va har kirganingizda meni basharamni ko'rursiz, отписаться tugmasiga bosasiz. Katta ehtimolda joningizga tegib qoladi. Bitta aktyor qatnashgan kinoni qayta ko'rursiz, qanchadir vaqt dam olishga to'g'ri kelib qoladi. Uni dam oltirmasdan, har kunda bir martadan meni kuzatursiz, bu men uchun ham yaxshi. Siz uchun ham yaxshi. Siz полезный kontent olasiz, men sizni, ya'ni auditoriyani ushlab turaman. Tushunyapsizmi? Endi deylik, dushanba kuni biz sun'iy intellekt obzorini qo'ymoqchimiz. Xohlasangiz mana bu plus qo'yib qo'yamiz. Yoki bo'lmasam mana bu yacheykani mana bunga bosib yashilga bo'yab qo'yamiz. Chorshanba kuni SM uchun tekin darslik qo'ymoqchiman. Buni belgiladim. Payshanba kuni motivatsiya bermoqchiman. Buni belgiladim. Deylik, juma kuni reklama rolikida obzori bo'lishi mumkin, haqida ma'lumotlar. Xo'p, undan keyin shanba kuni endi shanba kuni motivatsiya berar ekanmiz va shu tariqada qolganini belgilab chiqamiz. Ko'rdingizmi? Bu sizning bir haftalik content planingiz. Ya'ni mavzular aniq. Ichidagi instrumentlarni, gaplarni, holatlarni endi taftish qilib o'rganasiz. To'ldirasiz. Ma'lumotlarni qanaqa qilib kimga berishingizni kelib chiqib, o'shani to'ldirib chiqasiz. Bu bir haftalik edi. Shuni olamiz, deylik. Buni belgiladik. Yonidan bitta paste qiladigan bo'lsak va mana bu datani belgilab bu yerga tortadigan bo'lsak, ikkinchi hafta uchun ham tayyor. Ko'rdingizmi? Faqat deylik, mana buni to'g'rilab chiqamizda boshqacha qilib turib belgilaymiz. O'zi aslida auditoriya qaysi kuni sizda nima kuchini bilishi bu zo'r. Ya'ni har dushanba kuni Firdavs tekin darslik qo'yadi degan bu zo'r. Kutadi o'sha kunni. Har seshanba kuni boshqa kontent qo'yadi degan informatsiyani uni miyasiga joylab qo'ysangiz, o'sha informatsiyani joylaganingizdan keyin u o'sha narsani kutadi. Dushanba kuni u bu qilib turib chala, aralash yoki pala partish
qilib tashlash bu sizga plyusga ishlamaydi, katta ehtimolda minusga ishlab beradigan instrument. Xuddi shu tariqa qolgan haftalar uchun qilib chiqasiz, sizda 1 oylik kontent paydo bo'ladi. 3 oylik kontent qilish uchun esa mana bu bizga yordam beradi. Mana bu silkasini men tashlab qo'yaman. Bu yerda sanalarni kiritib chiqasiz, xohlaganingizcha. Bularni kopiya qilib tashlab qo'yasiz. Izohda mavzularni, qo'shimcha ma'lumotda ichidagi deylik ssenariyni yozib berishingiz mumkin. Agar ssenariy yozib bo'linsa, galchkaga bosangiz, ssenariy yozilgandan keyin sariqqa aylanadi. Syomka qilib bo'lsangiz, bosasiz, ko'k bo'ladi. Keyingisi to'q yashil, undan keyin normalniy yashil rang bo'ladi va siz bittada uni sortirovka qilib olishingiz mumkin. Endi keyingi masala SMM strategiyasini tuzishni ko'rib chiqdik. Google Sheets nastroykasini menimcha tushundingiz, ko'rib chiqdingiz. Yana bitta holat, agar buni kimgadir ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, kompyuteringizda olib borish shart emas. Tepadagi nastroyka dostupga bosasiz. Agar uni Gmailni bilsangiz, aynan Gmailga dostуп berasiz. Masalan, fm2110gmail.com ga men xohlasam redaktorlikni berishim mumkin, xohlasam kommentatorni berishim mumkin, xohlasam chitatelni beramiz. Agar u inson bu faylni kirib, deylik redaksировать qilishiga rozi bo'lsangiz, redaktorni. Agar просто kuzatish kerak bo'lsa, chitatelni berasiz, отправить bo'lsangiz, chiqib ketadi bu. Ya'ni u shu o'zini Gmailga kiradi, unga taklif kelgan bo'ladi, taklifni qabul qiladi, shu fayl ochiladi. Xohlasangiz hammaga bir vaqtda bering. Kimda silkasi bo'lsa, uni ko'ra oladi. Pastdagi do'st ограничен ustiga bosasiz, все у кого есть ссылкаga bosasiz, xohlasangiz ularni ham chitatel, kommentator yoki redaktorga ajratib, kopировать ссылку tashlab berasiz, hamda u fayl ochsa, unda mana shu list ochiladi. Tushundingizmi? Xo'p, bu narsalarni ko'rib chiqdik. Keyingi masala maqsadli auditoriyani aniqlash. Bu haqida ham o'zi YouTube'da men ma'lumot berganman, yana ham chuqurlashamiz. Deylik, siz yuritmoqchi bo'lgan stranичкani auditoriyasi kim? Biznes kimga xizmat ko'rsatyapti asosan? Shuni aniqlab chiqing. Tushunyapsizmi? Bu 18-20 yoshdagi odamlar, 20-24 yoshdagi odamlar, 25, 30, 30, 35, 35, 40, 40 plus bo'lishi mumkin. Bu birinchisi yosh kategoriyasi. Keyingisi erkak ayolligi. Undan keyingisi nimalarga qiziqadi? SMM, targeting, mashinalar, uy-joy, pul, trading, sayohat va hokazo. Uni aniqlab olganingizdan keyin uni necha puli bor? Ya'ni siz qanaqa xizmat ko'rsatyapsiz, xizmatingiz necha pul va kimga sotmoqchisiz? Tushunyapsizmi? Uni $100 bor, alohida bitta maqsadli auditoriya, uni $300 bor, alohida auditoriya, uni $1000 bor, alohida auditoriya va har bittasi uchun alohida ishlaysiz yoki bittasini tanlab olasiz, hamma uporda o'shanga berasiz. $600 bor SMM ni o'rganmoqchi bo'lgan auditoriyaga qanaqa chiqish mumkin degan savol bor. Javob oddiy, kontent qilaverasiz. SMMchi ekanligingizni ommaga taqdim qilasiz, ular ko'rishadi, sizga ishonishadi, o'zingizning real кейslaringizni ko'rsatib berasiz. Bu insonda nimadir o'rgansam bo'ladi degan fikr uyg'otganingizdan keyin kesing, men ham senga shu narsani o'rgataman degan taklif berasiz va ular sizni kursingizga yozadi agar kurs bo'lsa, yoki sizni xizmatingizni olishadi agar xizmatingizni sotsangiz, yoki sizni konsultatsiyangizni olishadi, konsultatsiya sotsangiz. Tushundingizmi? Maqsadli auditoriya shu. Uni chizib, hokazo qilib o'tirmadim. Agar nimadir savol bo'lsa, internetdan ko'rib olishingiz mumkin yoki bo'lmasam men lichkam bor, bemalol lichkaga o'tib savol beravering. Xo'p, kontent planni kamida 3 oylik planlashtirishlarni men sizga tushuntirdim. Bu uyga vazifa, rubrikalarni ham tushuntirdim. Ya'ni kategoriyalarni o'shadan kelib chiqqan holatda 3 oylik plan ertagacha tuzishingiz kerak. Keyingisi o'zini matn, video, audio orqali tez hamda esda qolarli qilib tanishtirish. Bu nimaga kerak? Agar siz o'zingizda SMM sifatida xizmat sotmoqchi bo'lsangiz, deylik, yoki boshqa biron bir insonga o'zingizda eslatib qolmoqchi bo'lsangiz, bu juda ham kerak bo'ladigan instrument. Va aynan hozir shu narsani o'rgatganimdan keyin sizga yana bitta qo'shimcha vazifa bo'ladi. O'zingiz uchun ssenariy yozish. Aynan shu janrda nimaga? Aynan shu sizda birinchi kontentingiz bo'ladi Instagramdagi. Agar shu vaqtgacha yuritgan bo'lsangiz, bu bitta plus qo'shimcha kontent bo'ladi.
Demak, video bo'ladigan bo'lsa, ahamiyat bering. Videoda siz chiroyli ko'rinishingiz kerak. Agar men bunaqa turib gapirsam, sizga bu noqulay yoki bo'lmasam, bu basharasini qara degan fikrda olib kelish mumkin. Shuning uchun nima qilamiz? Oddiy o'g'il bolalar bo'lsa, qo'lda olib turib, bundoq soch tarab olamiz yoki taroqni olib oynaga qarab chiroyli taraymiz. Masalan, deylik, menda FaceTime bor. Shuni yoqamanda, bundoq chiroyli tarab olaman. Bu yoqdan to'g'rilayman. Qaysi turmanada yoningizda tartiblangan bola turibdi. Audio bo'ladigan bo'lsa, audioda o'zingizni tanishtirmoqchi bo'lsangiz, ovozingizni nastroyga qilib oling. Endi dars o'tayotganda mana gapirishimiz bu odam asabiga o'ynaydi. Lekin har bitta gapni dona-dona chiroyli tushuntirishimiz unga bu narsani eslatib qoladi. Tushundingizmi? Gapirishda qanday farq bor? Keyingisi matnli tarzda odamni o'zini esda qoldirish, bu qiziqtiruvchi narsa bilan boshlab olish. Masalan, $100 topish oson degan matn o'qidingiz. $100 topish oson agar siz mani deylik 99 ming so'mlik intensivda qatnashsangiz. Tushunyapsan? Stop. Hech bo'lmasa qiziqish qoldiradi, esda qoldirmasa ham. Endi qanaqadir o'zimizni tanishtiramiz. Birinchi o'rinda deylik krючок, ya'ni hook degan narsa bor. Qarmoqning uchi bor-ku, o'shanga o'xshagan holatda odamni o'sha o'ziga tortib olish kerak. Men boshlashim mumkin. Audioda ham, videoda ham farq yo'q. Ikkalasi bir xilda ketadi. Faqat bittasi men ko'raman, ikkinchisini ko'rmayman. Do'stlar, bugun kechki payt 99 ming so'mlik intensiv kursimizni siz tekin yutib olishingiz mumkin. Shunchaki audio chatda aktiv bo'lsangiz bo'ldi. Meni ismim Firdavs va men SMMchiman. 2 yildan beri shu sohada faoliyat olib boryapman. Tushunyapsizmi? Siz nima deb o'ylab turganingizni men kimligimni aytyapman va katta ehtimol siz meni eslab qoldingiz. Agar bu amaliyot nima desam bo'ladi, o'xshamagan bo'lsa, buni ham ayting. Endi kontentda qanaqa buni ko'chirsak bo'ladi. Hop, men o'zimni eslab qoldirmoqchiman sizga. Qanday qilib 2 yil ichida 25 yosh bo'la turib, Toshkentdan bitta uy, 2 ta mashina hamda bitta uchastka qura oldim. Salom, meni ismim Firdavs, SMMchiman va meni sahifamga obuna bo'lsangiz, SMMda sir asrorlarini sizga ham o'rgatib boraman. Tushundingizmi? Hozir bu narsaga erishdim yoki yo'q, bu muhim narsa. Lekin shu narsa orqali men esingizda qoldim. Yo yolg'onchi deb eslab qoldingiz, yo wow deb eslab qoldingiz yoki SMMchi deb eslab qoldingiz. Tushundingizmi? Nima deb eslab qolishingiz hozircha muhim emas. Muhimi eslab qolishda. Hozir birinchi o'rinda. Siz shu asosda hozir o'zingiz uchun bitta matn yozing, hamda xohlasangiz audio shaklda, xohlasangiz video shaklda uni tayyor qilib qo'ying. Tekshiraman. Hop, bugunchalik shu birinchi kunda vazifalarni tushundingiz. Demak, 3 oylik biz rubrikalarni bo'lib chiqqan holatda mavzularni yozib chiqamiz o'zimizda stranchkamiz uchun yoki o'zimiz yuritayotgan akkaunt uchun va keyin o'zimizni tanishtirishga video, audio yoki matnli tarzda tanishtiruvchi bitta ssenariy yozamiz. Tushunarli? Agar ssenariy mavzusini bilmayman desangiz, bu haqida YouTube'da menda kontent bor va bu videoning tagida ham ssilkasini tashlab qo'yaman. Omon bo'ling. 2-kunda ertaga ko'rishguncha.